Assalomu alaykum obunachilar. Qo'qon moshina bozor Jigulilar qator. Bittadan narxlarni so'rab ko'ramiz. Qani bugungi narxlar qanaqa bo'ldi ekan? 1-iyun. Qo'qon moshina bozorlarimiz. Obunachilar, yili 90-dan 07. Motorlar qanaqa ekan aka? 03 motor. 03 motor, akkumulyatorlari yaxshi holatda. Xo'p, motorlar qilingan aka? 03 motor, 03 zatni. Motorlar qilingan. Mashinani ishi yo'q. To'rtta balonimiz yaxshi holatda. Benzin, gaz. Benzin, gaz zapaskasi bilan birga mashina holati yaxshi, suyak butun. Ichilari родной. Shumka bo'lmagan a bular? Полный shumka bo'lgan. Generalniy bo'ladimi? Generalniy bo'ladi. Puli-chi? 20 milliondan chiqdi. 20 milliondan oz-moz tushib beriladi. Bozorda ko'rdimi, ko'rmadimi? Ko'targan. Hozir. Ha, bu yangi chiqdi. Bugun hozir chiqdi. Birinchi bozori. 20 milliondan tushib beriladi. Telefon nomerimiz 95lik, 95lik 289, 289 58 58. 58 58. Mashina qaytdiki? Qo'qonniki. Aloqaga chiqaverasizlar, ma'qul kelsa mashinalar. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling, hop. Kanalga qo'yamizmi buni? Ana qizilni qo'yib yuboring. O'la, nechiga yili buni? Yili 95. To'rtta baloni yangi. Tomdan past kraska ekan. Metan qo'yilgan. Motor qilingan, a? Motor qilingan. Generalniy bo'ladimi bu? Generalniy bo'ladi. Puli-chi? 20 million. Bozor ko'rdimi? Ha, aka ko'rdim. Nechi pul? Egasi bilan birga 20. Egasi bilan birga. Ha, bu yoqqa deyapti. Egasi bilan o'tib beramiz. 20 dan o'tib beriladi. Telefon nomer 90lik 507 90 90lik 507 90 90 05. Aloqaga chiqaveradilar. Kanalga qo'yamiz buni. Nima o'lyapti sizga? Obunachilar, yili 91 dan. To'rtta balonimiz yangi ekan, a? To'rtta baloni yangi. Metani bormidi? Metan qo'yilmagan. Yuziga 8 litr yeydi. Yuziga 8 litr yeydi. Zamoylar qulib ekan. Suyagi butunmikan? Suyagi butun. Holatlari zapaskasi bilan birga benzin ikkitadan nimami? Ya обратныйsi ham bormi? Ha, обратка ham qo'yilgan. Ha. Suyagi butun desa, generalniy bo'ladi. Generalniy bo'ladi. Puli-chi? 1300 deyapmiz, o'tib beramiz. 1300 narx aytilyapti. Bu birinchi bozor, a? Birinchi bozor. Obunachilar, ishqibozi bo'lganlar suyagi butun birinchi bozor. Yil nechi dedingiz? Yili 91. Pulini 1300 dan o'tib beraman deyapsiz. Bozor ko'rdimi, ko'rmadimi? Bozor ko'rgan yo'q. Telefon nomer 33lik 567 567 07 50. 07 57. Bozoringizni bersin. 2011 07. Motorlari qanaqa ekan? 06 motor. 06 motor. Injektormi? Injektor. Metan qo'yilgan. Suyagi butunmi? Suyaklari butun. To'rtta balonimiz. To'rtta balon yangi qo'yilgan. Akkumulyator ham yangi, starter qilinganmi? Shuni demoqchimidingiz? Zapaskasi bilan birga. Shumka bo'lganmi? Shumka polniy bo'lgan. General chiqadimi? Monitorlar bor, video registratorlar bor. Monitor, video registrator bor ekan. Ishqibozi bo'lganlarga. Puli-chi? 800 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 2800 narx aytilyapti, kelishadigan joyi bor. Telefon nomer 90lik 360 360 95 95 47. 47. Mashina qaytdiki? O'zbekiston rayoni. Bozoringiz bersin. Avto Nur 7 degan. Yili 87 07. Motor 06 motor ekan. A? 06 motor. Metan qo'yilgan. To'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Suyagi butunmikan? Suyagi butun. Полный покраска bo'lgan. Полный краска da. Mashinani holati. Metani bor, запаска sichi? Запаска si ham bor. Запаска si ham bor. Gazetada ishlagan bor. Gaz o'tkazadigan shlangi bilan sovg'asiga. Генеральный bo'ladimi? Генеральный bo'ladi. Puli-chi? 1300. 1300 narx aytilyapti. Bozor ko'rdimi, ko'rmadimi? Yo'q. Bozor ko'rilgan yo'q, birinchi bozor. Telefon nomer 90 90lik 924 924 71 12. 71 12. Bozoringizni bersin. Avto Nur 7 degan. Yili nechi buni? Pikap. Yili 90 idan pikap. Tirikchilik qilaman deganga 24 bular. Gaz 24 diki. Xo'p. Suyagi butunmi? Ramalari. Ha, u полный qilingan. Полный qilingan to'rtta balonimiz yangi yet ortadi. O'rtachadan yaxshiroq. Metanmi? Metan qo'yilgan. Uni ichida. Bu ha, ana uni ichida ruxsati bor, a? Metanni, narsasi metanni ruxsati bor. Генеральный bo'ladimi? Bo'ladi. Генеральный bo'ladi. Puli-chi? 20 million. 20 million aytyapsiz. Bozor ko'rdimi, ko'rmadimi? Ko'rdi. Necha pul ko'tardi? Ko'targani. 8 qildi. 18 million bo'ldi. Ha. Berilmadi. Oz-moz qo'shilsa beriladi. Ha, ha. Obunachilar, yili 90, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Ishqiboz bo'lganlarga gaz ruxsatlari bilan. Telefon nomerimiz 90 306 13 56. 90 306 13 56. 13 56. Mashina qaytdiki? Qo'qon bozoringizni bersin. Xo'p. Yili 84. Jigulilarimiz, metanimiz bor. Motor qilinganmi? Tayyor. Motor tayyor qilingan. Yili nechiga? 84. Yili 84. To'rtta balonimiz yangi. Gaz ballonlari yangi. Генеральный chiqadi? Ha, signalizatsiyalari bor. Pultlar qo'yilgan. Puli-chi? 14 dan o'tib beradi. 14 dan o'tib beriladi. 14 milliondan. Bozor ko'tardimi? Qancha bo'ldi? 12 qilyapti. Bermayapsiz. Oz-moz qo'shilsa beriladi. Telefon nomer 97 97lik 667 667 68 88. 68 88. Bozoringizni bersin. Buchi qo'yaylikmi? Ladani? Yili 2008 yili. Yili 2008. Lada to'rtta balonimiz yangi, to'rtta eshikli. Mashina metandami? Yechib qo'yganmiz, ruxsati bor. Metanni ruxsati bor, faqat yechib qo'yilgan. Metan qo'ysa bo'laveradi. Samara. Butunmi taylarimiz? Hamma yo'q, butun. Mashinada, ha, o'zlaring nomlaringda mashinada muammo yo'q. Ha, любой dokumentga o'ynaveramiz. Puli-chi? 2000 dan jina tushib beraveramiz. 2000 dan oz moz tushib beriladi. Ko'targani bormi bozorda? Qadalgani. Hali qilgan yo'q. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Obunachilar, birinchi bozor 2000 narx aytilyapti, tushib beriladi. Telefon nomer? Telefonda aytib yuboring. Nomer nechi? Nechi? 33lik. 33lik. 066 066 19 75. 19 75. Qaytdiki mashina? Furqat. Bozorlar ham bersin. Buchi? Yili 95 07 saka diska. 6 motor. 06 motor. Motor qilingan. Akkumulyator yangimi? Yangi. Akkumulyator yangi. Metan, gaz yuradi. Salon qismlari. Suyagi butunmikan? Ochaymi? Yo'q, suyagi butun. General chiqadimi? Chiqadi. General chiqadi. Puli-chi? 15 milliondan jina tushib beramiz. 15 milliondan oz moz o'tib beriladi. Telefon nomer? 90 99lik. 907 907 23 23 61. 61. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Bu kimdan Samara qo'yamizmi aka? Yili nechi? Yili 87. Samara. Lada. Ishqiboz bo'lganlarga. Salonlari yaxshi holatda. Yaxshi. Motor korobkaga gap. Bir qo'lmi? Bir qo'l. Mashina turishidan o'zi bir qo'lga o'xshadi, ichlar yaxshi saqlanganligi uchun sakadiskalar. O'zim nomimda. Suyagi butunmi? Suyagi butun. Kraskasichi? Kraskasi bor. Kraska bor, suyagi butun. General chiqadimi bu? Xolasa generalni beraman, xolasa o'tkazib oladi o'zim nomimda. Xo'p, xolasa o'tkazib olinadi, xolasa generalni beriladi. Pulichi 1,5 ming beraveradi. 1,5 ming dollar aytyapsiz. Ko'targan nechi pul bo'ldi bozor? 1200 ga bermadim. 1200 ga berilmadi, oz-moz qo'shilsa beriladi. Mashina qayerdiki? Dang'ara. Dang'ara. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik. 891 891 63 63 83. 83. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling, hop. Bu kimdan ekan? Qaysi manimi? O'nimi? Bo'ldi aka. Bir qo'l mashina. Ondan pastga kiradi 5 ta balon yangi. Bir qo'l mashina 06 minaman deganga 4 ta baloni yangi. Xo'p, akkumulyator yangi. Motor qilinganmi yo eski holatdami? 06 motor. Xo'p, 6 ham yo'q, zavod. Salonga bitta dog'i yo'q. Salon. Bir dona ham dog'i yo'q. Yili necha dedingiz? Yili 90. Bir qo'l mashina generalni bo'ladi. Bir qo'l mashina generalni bo'ladi. Urilgan joylari yo'q, a? Hamma pastga kraskasi. Tomdan past kraska bo'lgan. Generalni bo'lyapti. Metanigacha yangi. Pulichi qiziqadigan joyi. 20 milliondan o'tkazamiz. 20 milliondan o'tib beriladi. Chirigan joyi yo'q. Zapaska baloni bilan. 5 ta bir xil bo'ladi. 5 ta bir xil domkratlargacha bor. Domkratlargacha bor. Generalni bo'lyapti 20 million narx aytilyapti. Ko'targan nechi pul bo'ldi? Hozir 1000 1200 ga. 1200 ga bermadingiz. Qo'shilsa berasizmi? Beramiz. Oz-moz qo'shilsa kelishadigan joyi bor. Telefon nomer 91lik 91lik 338 338 138 0105. 0105. Bozoringizni bersin. Bunda chiroyli qilib tashlab. Xo'p, obunachilar, ko'ringlar, ishqiboz bo'lganlarga Qo'qon mashina bozor, Jigulilar qatori bo'ldi. Sog' salomat bo'lasizlar. Bittadan like bosib, bizni kuzatib tursalar juda ham xursand bo'lamiz. Hamma omadini bersin.